Sof savdo internet magazinidamiz. Semir turish uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kilogrammgacha tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz, 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60 %gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xassatini davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Assalomu alaykum aziz muxlis. Putinning Ukraina bilan tinchlik o'rnatish istagi yo'q. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Ukraina demilitarizatsiya qilish orqali uni taslim etmoqchi va unga urushni to'xtatish niyati yo'q. Institut ekspertlarining fikricha Vladimir Putin Ukrainaga qarshi urushda tinchlikka erishmoqchi emas va uning Viktor Orban bilan uchrashuvidan so'ng Vengriya bosh vaziri o'zini bu masalada vositachi sifatida ko'rsatishga harakat qilmoqda. Putin urushni to'xtatish va tinchlik kelishuvini imzolash o'rniga Ukrainani demilitarizatsiya orqali taslim bo'lishini va Rossiya hozirda ishg'ol qilishga ulgurmagan muhim hududlarini ham egallashni talab qiladi. Mutaxassislar Putinning 2 kun ketma-ket Ukrainaga qarshi urushda o't ochishni to'xtatish imkoniyatini rad etganini ham e'tibor qaratdi. Ukraina ham Rossiya ham bir-birini o'rtada tuzilgan sulhdan qo'shinlarini qayta to'plash va qayta qurollantirish uchun foydalanishni ko'zlaganida ayblanmoqda. Ma'lumot uchun joriy yilning 5-iyun kuni Orbanning Moskvaga tashrifi sharhlar ekan. Tahlilchilar Vengriya bosh vaziri aftidan g'arb e'tiborini Ukrainaga harbiy yordam ko'rsatishdan tinchlik muzokaralari imkoniyatlariga chalg'itmoqchi ekanligini ta'kidlab o'tgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Vengriya bosh vaziri Viktor Orban Moskvadan qaytishga samolyot bortida bergan intervyusida Rossiya prezidenti Vladimir Putin oqilona va punktual shaxs ekanligini bildirdi.